Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Sizlarga ko'rinib, sizlar bilan mana bugun qisqacha 5-noyabr kuni YouTube'da O'zbekiston Respublikasi sodir etilgan voqea va hodisalar to'g'risida qisqacha suhbat yuritamiz. Demak, hammalaringiz xabaringiz bor, bu juda ommabop xabar bo'lib ketdi. Ya'ni 5-noyabr kuni prezident maslahatchilari Sherzod Tupiyev, Abdujabbor Abdufaqirov hamda davlat xavfsizlik xizmati tegishli xodimlari bilan birgalikda majlis o'tkazilgan, o'sha majlis yakunlariga muvofiq narxoz deymiz, ya'ni shu universitet rektori Bahodir Qodirov o'z lavozimidan ozod etilgan. Qayd etilishicha, yig'ilishda oliy ta'lim muassasalarini uyg'onish zarur ekanligi qayta va qayta ta'kidlab o'tilgan. Bundan buyon qabul qilinayotgan shu jarayondan boshlab bitirish jarayoniga qadar ochiqlik va oshkoralik tamoyillari asosiy bo'lishi hamda narxozda ham katta tozalash ishlari ham amalga oshirilishi ta'kidlab o'tilgan. O'sha kunning o'zidayoq Bahodir Qodirov 2016-yil may oyidan buyon Toshkent davlat o'sha iqtisodiyot universitetiga rektorlik qilib kelayotganligi sababli uni o'z lavozimidan ozod etib, uning o'rnini shu vaqtga qadar Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining birinchi o'rinbosari bo'lgan Kongratboy Sharipov egalladilar. Endi barchalar eshitgan bo'lsangizlar kerak, har xil SMS xabarlar keldi, turli xabarlar keldi. Email kodlarini ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha telefonlarda. Demak, aloqa vazirligi kecha o'zining statistikasini e'lon qildi. O'zbekistonda qariyb 29 millionga yaqin mobil qurilmalar ro'yxatga olindi. Demak, bu ro'yxatga olish jarayoni qanaqa bo'lgan? Joriy yilning 1-aprelidan boshlab 1-noyabrga qadar qariyb 29 million mobil qurilmalar o'z email tizimida ro'yxatdan o'tkazilgan. O'zani vazir o'rinbosarlari, axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalar rivojlantirish vazir o'rinbosarlari Qahramon Yo'ldoshev mana shu masalada xabar berganlar. Kecha press matbuot anaqasi bo'lgan, anjumani bo'lgan, o'shanda aytdilarki, mobil qurilmalar email kodlarini ro'yxatga olinishi bilan foydalanuvchilarning shaxsiy ma'lumotlari yig'ilib telefonlar kuzatilish haqida ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan gap-so'zlarga ham shu yerda izoh berib o'tildi. Ya'ni vazir o'rinbosarining so'zlariga ko'ra, yangi tizimni joriy qilish jarayonida vazirlik Davlat bojxona qo'mitasi, Ichki ishlar vazirligi bilan birgalikda UZIME tizimidan hamkorlikda foydalanish bo'yicha idoralararo bitim tuzgan. Qaysi holatda fuqaroga nisbatan ma'lumot kerak bo'lganda tizimning funksiyalaridan foydalanish tartiblari bitimda ko'rsatilgan. Ya'ni operator o'zi mustaqil ravishda biror bir fuqaroga tegishli bo'lgan shaxsiy ma'lumotlarni uchinchi shaxsga berishga haqqi yo'q. Mazkur bitimga muvofiq. Faqatgina Ichki ishlar vazirligining bitim doirasida, ya'ni o'sha imzolangan reglamenti bo'yicha mazkur tartiblar, ma'lumotlar almashinuvi yo'lga qo'yilishi mumkin. Endi bugungi kunda yana ham tobora ommalashib borayotgan bir muammo bor. Hammalar xabarlar bor, ommaviy axborot vositalari juda ham keng qamrovda bugungi kunimizda ommaboplashmoqda. Shu sababli bu tendensiyani o'ziga xos salbiy jihatlari ham kuzatilmoqda. Ya'ni muxbirlarning kelib turib, soxta muxbirlarning kelib olib, davlat rahbar bo'lganlari, davlat rahbar xodimlariga har xil ma'lumotlar olish bo'yicha bir ishlar amalga oshirilyapti. Shani oldini olish maqsadida kecha kunimizda maqola chiqqan ekan. U maqolada yozilishicha o'sha kunimiz tahririyatining vakili, ya'ni muxbir, agar siz yoningizga kelib turib qanaqadir ma'lumot olmoqchi bo'lsa, u muxbirni qaraq qilib haqiqatdan ham mazkur tahririyat odamligini bilib olish bo'yicha maqola bergan. Demak, kunuz jurnalistlarining ko'plab tanqidiy maqolalari va reportajlaridan so'ng ko'plab muammolar qonuniy hal etilishi barchamizga ma'lum. Viloyatlardan, tumanlardan olinayotgan ma'lumotlar yo'q. Biroq tahririyat faoliyati davomida kunuz nomidan ish ko'ruvchi soxta muxbirlar ham paydo bo'layotgani barchamiz yaxshi bilamiz. Endi ularning tahririyatga hech bir aloqasi yo'q aslida. Lekin turli tashkilot va idoralardan o'sha ma'lumot olish bo'yicha ular boshqacha metodlardan foydalanishyapti. Bunday soxta muxbirlarning asosiy maqsadi biror muammoga yechim yo'lini axtarish emas, balki yo'q joydan kamchilik topib, korxona va tashkilot rahbarlarini respublikaning ommabop saytiga olib chiqib, sharmanda qilish bilan qo'rqitib, tovlamachilik qilayotgani kishini ham g'azablantiradi, ham tajribga soladi. Shu sabab bizaga bir
yo'riqnoma sifatida qabul qilsak bo'ladi. Kunuz muxbirini qanaqa qilib tanib olish mumkin? Murojaatchilar bilishi kerakki, agar tahririyatga yo'llagan murojaatni o'rganish uchun kunuz muxbiri sizdan hech qanday pul yoki xizmat talab qilmaydi. Barcha xarajatlar tahririyat hisobidan qoplanadi deb ko'rsatilgan. Rahbarlar yoki mutasaddilar huzuriga borgan kunuz muxbiri avvalo o'zini tanishtirib, albatta sayt tomonidan taqdim etilgan xizmat guvohnomasini ko'rsatadi yoki uni sayt tomonidan taqdim etilgan xizmat bejiki bo'ladi. Keyingi slaydda mana qayta ko'rib turibmiz, o'sha bejik qarab qilib tanib olish asl muxbiri. Keyingisi. Demak, bundan tashqari O'zbekgaz inspeksiya tashkilotini bilamiz, joriy yilda sentyabr oyida ular tomonidan respublikada 60 ta yaqin o'sha aholi gaz to'ldirish kompressor shoxobchalarining faoliyatini o'rganib chiqishgan. Tadbir natijasida bir qator qo'pol qoida buzilishi holatlari aniqlangan. Jumladan 220 kg santimetr kub bosim ostida avtomobillarning gaz bilan to'ldirilishi nazorat posti bilan ta'minlanmaganligi, gaz ballonlariga tegishli hujjatlarni ko'zdan kechirmasligi va insonga xavf keltiradigan bir qator boshqa qoida buzarliklar vujudga kelganligi aniqlangan. Yuqorida ko'rsatib o'tilgan qoida buzarliklar aniqlanganligi sababli nazorat tadbirlari o'tkazilgan 60 ta shunaqa gaz quyish shoxobchalaridan 13 tasini ish faoliyati vaqtinchalik to'xtatilgan deb xabar berishyapti. Neftigaz inspeksiya axborot xizmatining yozishicha, bugungi kunda yengil sotilayotgan narxi oshib borishi sababli avtomobillarni muqobil yonilg'i turiga o'tkazish, ya'ni siqilgan tabiiy gaz, biz aytilgan metan gaz deymiz, qayta moslashtirilayotganda avtotransportlarning sonini keskin o'sib borishi kuzatilmoqda. Qayd etilishicha, metanga bo'lgan talabning keskin o'sishi bilan avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchalarini avtotransportga yonilg'i qo'yish jarayonida inson hayotiga xavf tug'dirmaslik uchun barcha texnik qoidalar, yo'riqnomalar va ko'rsatmalar rioya qilinishi majbur. Endi mazkur tadbirda natijasida qaysi viloyatlarda aynan yopilgan bu shoxobchalar, bu to'g'risida hech qatta ma'lumot yo'q. Agar sizlarda ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, ulashsangiz juda xursand bo'lardik va shu bilan bugun yangilikda dasturimizni tugatgan bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bizga ma'lumotimiz megabayt juda ham kattaligi uchun, hajmi kattaligi uchun sizni qo'llayapti. Demak, jahon xabarlari, dunyo xabarlari kungacha bo'lib o'tgan Shvetsiyada terakt tayyorlashda gumon qilingan o'zbekistonlik ozod qilindi. Shvetsiya hukumati avvalroq terakt tayyorlash va terrorchilikni moliyalashtirish uchun 7 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan 46 yoshli o'zbekistonlikni deportatsiya qilishga qaror qildi. Bu haqda TTT axborot agentligiga xabar berdi. Qirollik hududida teraktlar tayyorlash ishi bo'yicha sud jarayoni yanvar-fevral oylari bo'lib o'tgandi va unda 6 kishiga ayblovlar bildirilgan. Ulardan 3 nafari kimyoviy moddalar va qurilmalar sotib olish va saqlashda gumon qilingan. Ulardan 39 yoshli gumonlanuvchilar oqlangan, 46 yoshli gumonlanuvchi esa aybdor deb topilgan. Shuningdek, barcha gumonlanuvchilar terrorchilikni moliyalashtirishda ayblanganlar, biroq o'z ayblarini tan olmagan. Besh nafar ayblanuvchi O'zbekistonning 30 yoshdan 46 yoshgacha bo'lgan 5 fuqarosi, yana bir ayblanuvchi Qirg'iziston fuqarosi bo'lgan. Ulardan 4 nafari, jumladan 46 yoshli o'zbekistonlik terrorchilikni moliyalashtirishda aybdor deb topilib, 4 oydan 6 oygacha ozodlikdan mahrum qilingan edilar. AQSh Suriyaning neftga boy hududida harbiy bazalar qurishni boshladi. Washington Suriyaning neftga boy hududida 2 ta yangi harbiy baza qurishni boshladi. Anadolu axborot agentligi ma'lumotlariga ko'ra, Suriyaning Duvar az-Zor viloyatidagi Sur aholi punkti tomonidan qurilish texnikasi, og'ir qurol hamda 300 askar yo'l olgan. Mahalliy manbalarning xabar berishicha, amerikalik harbiylar bazani shakllantirishga tayyorlanishmoqda. Rossiya davlat prezidenti Putin 11 generalni lavozimidan bo'shatdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin o'z farmoni bilan Rossiya tergov qo'mitasi, favqulodda vaziyatlar va ichki ishlar vazirliklarining 11 generalini o'z lavozimidan bo'shatdi. Farmonga ko'ra bo'shatilgan generallar orasida Rossiya ichki ishlar vazirligining jamoat tartibini saqlash ta'minlash bosh boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari, hozirda 100 million rubllik firibgarlik ayblovi bilan tergov izolyatorida saqlanayotgan general-mayor Aleksandr Melnikov ham bor.
Putin Hamas bo'lib favqulodda vaziyatlar vazirligining 6 nafar, ichki ishlar vazirligining 4 nafar va tergov qo'mitasining bir generalini o'z lavozimidan bo'shatgan. Shuningdek, Putin bir qator yuqori lavozimlarga yangi tayinlovlarni amalga oshirgan. Bundan tashqari, Rossiya prezidenti boshqa farmon bilan ichki ishlar vazirligining 16 xodimiga general-mayor va general-leytenant unvonlarini bergan. Keyingi xabarimiz, dunyoda internet foydalanuvchilari soni 4 milliarddan oshdi. Sayyoramizni 53%dan ko'proq aholisi yoki 4.1 milliard kishi internetda foydalanish imkoniga ega va bu ko'rsatkich oshishda davom etmoqda. Bu haqda Xalqaro elektr aloqasi ittifoqining raqamli taraqqiyotni o'lchash 2019-yil uchun faktlar nomlangan dokladida aytilgan. Ta'kidlanishicha, 2018-yildan 2019-yilgacha internet foydalanuvchilari soni 5.3%ga oshgan. Shu bilan birga 3.6 milliard kishi internetga kirish imkoniga ega emas. Ularning aksariyati eng kam rivojlangan davlatlar fuqarolari bo'lib, bu davlatlarda 10 kishidan atigi 2 kishisi internetga kira oladi. Yevropada bu ko'rsatkich eng yuqori, ya'ni 82.5%, Afrikada eng past 28.2%. 42 yil avval koinotga uchirilgan qurilma Yulduzlar aro bo'shliqdan ilk ma'lumotlarni jo'natdi. AQShning Voyager 2 tadqiqot qurilmasi Yulduzlar aro bo'shliqdan ilk ma'lumotlarni jo'natdi. Bu haqda NASA koinot agentligi xabar berdi. Hozirda zond Pluton orbitasidan ancha uzoqlashib, sayyoramizdan 18 milliard kilometr uzoqlikda uchish hududida uchmoqda. Qurilma quyosh ta'siri sohasi geliosferadan tashqarida plazma sichoq va sovuq qorong'ulikni tasdiqlagan. Bundan tashqari, quyosh tizimidan tashqarida halokatli koinot nurlari tezligi keskin oshishi aniqlangan. Qurilma 1977-yilda quyosh tizimi sayyoralarini o'rganish uchun uchirilgan. 1977-yilda u Yupiter va Saturn yonidan uchib o'tib, 1986-yilda Uranga, 1989-yilda esa Neptunga yetgan fazoviy qurilma quyosh tizimi chegarasini kesib o'tgan ikkinchi qurilma bo'lgan. Ushbu chegarani tarixda birinchi bo'lib 1977-yilda uchirilgan Voyager 1 qurilmasi 35 yil o'tib kesib o'tgan. E'tiborlar uchun rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Yurtimizda 2019-yil 5-noyabrda sodir bo'lgan voqealar tafsiloti bilan qarshingizda Dinmon Shahri bo'lmoqda. O'zbekiston Respublikasining milliy huquqiy internet portali ishga tushirildi. Xiva tumanini kompleks rivojlantirish doirasida 187 loyiha amalga oshiriladi. Toshkent terminalida pasportsiz kirish rejimi joriy qilinadi. Oktyabrda 1.7 milliard so'mlik elektr energiyasidan noqonuniy foydalanish holatlari aniqlandi. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti rektori ishdan bo'shatildi. O'zbekiston Respublikasining milliy huquqiy internet portali ishga tushirildi. Adliya vazirligining 10dan ortiq axborot tizimlarini birlashtiruvchi milliy huquqiy internet portali ishga tushirildi. Adliya vazirligi tomonidan O'zbekiston Respublikasining milliy huquqiy internet portali huquqiyportal.uz ishga tushirilmoqda. Bu haqda vazirlik matbuot xizmati xabar bermoqda. Mazkur portal Adliya vazirligining 10dan ortiq axborot tizimlarini, xususan Lexus, Adliya vazirligining va uning muassasalarining rasmiy veb-saytlari, advice.uz, bola huquqlari.uz portallarini birlashtiradi. Portalda Toshkent davlat yuridik universiteti, yuristlar malakasini oshirish markazi, Sulaymonova nomidagi Respublika sud ekspertiza markazining o'quv kurslari ham ma'lumot berilgan. Mazkur portal aholining huquqiy ongini yuksaltirishda samarali platforma bo'lib xizmat qilishi hamda yagona kirish nuqtasi orqali huquqiy axborotni olish uchun qulay imkoniyatlar yaratishi shubhasizdir. Xiva tumanini kompleks rivojlantirish doirasida 187 loyiha amalga oshiriladi. Xorazm viloyatining Xiva tumanini kompleks iqtisodiy ijtimoiy rivojlantirish chora-tadbirlar dasturi tasdiqlandi. Hukumatning 2019-yil 2 noyabrdagi qarori bilan 2019-2020 yillarda Xorazm viloyatining Xiva tumanini kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlar dasturi tasdiqlandi. Bu haqda huquqiy axborot kanali xabar bermoqda. Dasturning asosiy ustuvor yo'nalishlaridan biri tumanni ijtimoiy iqtisodiy jihatdan yanada rivojlantirish, aholining xususan yoshlar va kam ta'minlangan fuqarolarning bandligini ta'minlash orqali ularning daromadlarini va turmush darajasini oshirishdan iboratdir. Dasturga ko'ra, sanoat, xizmat ko'rsatish, qishloq xo'jaligi, ijtimoiy infratuzilma va boshqa sohalarni rivojlantirish uchun 187 loyiha amalga oshiriladi va 674 ta yangi ish o'rni yaratish nazarda tutilgan.
Toshkent yo'l minorasida pasportsiz kirish tartibi joriy qilinadi. Poytaxtda sayyohlar uchun qulay sharoitlar yaratish maqsadida Toshkent yo'l minorasiga pasportsiz kirish tartibi bekor, pasport bilan kirish tartibi bekor qilinishi rejalashtirilmoqda. Toshkentda sayyohlar imkoniyatini kengaytirish va turistlar uchun qulay sharoitlar yaratish maqsadida terminalga shaxsni tasdiqlovchi hujjat bilan kirish tartibi bekor qilinishi rejalashtirilmoqda. Bu haqda Toshkent shahar hokimligining matbuot xizmati xabar bermoqda. Ma'lumki, Toshkent terminalasi strategik ahamiyatga ega bo'lib, strategik ahamiyatga ega hisoblanadi. Shu bois bu yerga shaxsni tasdiqlovchi hujjat orqali kiriladi. Boshqa hollarda esa terminalni faqat tashqaridan kuzatish mumkin. Toshkent terminalasi balandligi bo'yicha 200 dan ortiq minoralar o'rtasida 11-chi o'rinni egallaydi. Teleko'rsatuvlar ko'lamining kengayishi munosabati bilan kuchli radio televiziya uzatish stansiyasi qurilishiga ehtiyoj paydo bo'lganligidan Bo'zsuv kanalining 10 sohili 1978-85 yillarda bu inshoot qurilib bitirilgan. Toshkent terminalasi 3 ta konussimon tirgakka o'rnatilgan bo'lib, unda Butunjahon buyuk minoralar federatsiyasiga bag'ishlangan muzey, Koinot restoranining alvon va moviy zallari, kuzatuv maydonchalari o'rin olgan. Oktyabr oyida 1.7 milliard so'mlik elektr energiyasidan noqonuniy foydalanish holatlari aniqlandi. O'z energiya inspeksiya oktyabr oyi davomida 123 iste'molchining 1.7 milliard so'mlik elektr energiyasidan noqonuniy foydalanganini aniqladi. Xususan Namangan viloyatida 8 ta, Farg'ona viloyatida 8 ta, Samarqand viloyatida 7 ta, Xorazmda 10 nafar iste'molchi tomonidan elektr energiyasidan noqonuniy foydalanish natijasida energiya tizimiga 1.6 milliard so'm miqdorida zarar yetkazilgan. Elektr energiyasidan foydalanishda huquqbuzarliklar sodir etgan iste'molchilar tomonidan foydalanilgan 9.8 milliard so'mlik elektr energiyasi qayta hisob qilindi. Shundan 3.13 milliard so'm bugungi kunda undirilgan. 01001 VIP davlat raqam belgisi bilan bog'liq video tasvir yuzasidan Ichki ishlar vazirligi munosabat bildirdi. Avtomobil transport vositalar ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilari O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi o'z avtomobil belgi davlat motor korxonasi tomonidan ishlab chiqiladi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilgan video tasvirdagi 01001 VIP ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgisi avtomobil belgi davlat motor korxonasi tomonidan ishlab chiqarilganligi ma'lum qilindi. Bundan tashqari davlat raqam belgilari qo'l bola usullarda yasash va ulardan foydalanish qonunchilikda belgilangan tartibda javobgarlikni yuzaga keltiradi. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti rektori ishdan bo'shatildi. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti rektori Bahodir Yunusovich Qodirov egallab turgan lavozimidan ozod etildi deya xabar beradi Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi matbuot xizmati. Uning o'rniga Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining birinchi o'rinbosari Kongratboy Avazimbetovich Sharipov Toshkent davlat iqtisodiyot universitetining yangi rektori etib tayinlandi. Kongratboy Sharipov Oliy 2017 yil may oyidan beri ta'lim vazirligi rahbarining birinchi o'rinbosari bo'lib ishlagan. Ishlab kelayotgan edi. Bir necha yillar davomida u Toshkentdagi Turin Politexnika universiteti rektori, ushbu universitetning moliya va iqtisodiy bo'yicha birinchi prorektori, GM O'zbekiston yangi loyihalarini boshqarish bo'yicha bosh menejer va boshqa lavozimlarda faoliyat ko'rsatgan. E'tiboringiz uchun rahmat.